Yerda ko'rgansizlar, bahorgi mana bularni sezoni kelyapti, qizlarjonlar. Sezon vaqtida shunaqa zo'r bo'lgan nimchalarni 99 ming so'mdan sotilganini. Mana Dunyo Shopda ko'ryapsizlar. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa chiroyli расцветка lar bilan joylashtirib qo'yganmiz. Katta razmeri 2XL gacha. Har xil модный модный variantlarda juda ham chiroyli turadi bular kiyganda, qizlar. Shimlar bilan kiysanglar ham чётко turadi. Bu narsalarni ustidan ham tashlab olsanglar ham zo'r variantda. Xohlaganinglar 99 ming so'mdan. И keyin bu yoqda kurtkalarimiz ham bor. 400 mingdan, 500 mingdan, eng kami 350 mingdan скидка qilgandik, esinglarda bo'lsa, qizlar. Yengil, вообще zo'r kurtkalar. Tuya шерсть deylarmidi, nima deyilardi? Мех lari ham shunaqa chiroyli, qizlar, bularni мех larini ushlasanglar, вообще zo'r. Hammasida мех lari bor. Razmerlari bor. Katta-katta razmer kiyadigan klientlarimizga ham bor variantlarimiz. Mana 50 razmerlari.